Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar, aziz hamyurtlar. Efirda Oyna Hayot Live dasturi eslatib o'tamiz. Bugun haftaning avvali dushanba, 28-mart. Assalomu alaykum. Azizlar, bilsangiz edi, Shuhratjon Rahmatjonov mana shu efirni boshlash uchun qancha qiyinchiliklarni boshdan kechirib, yugurib, yelib yetib kelganlarini. Nafaslari siqilib qolibdi-da, Shuhrat. Lekin o'z vaqtida yetib kelishga muvaffaq bo'ldilar. Buning uchun alohida rahmat aytamiz. Sizga ham alohida rahmat. Chunki meni o'rnimni bildirmay mana shu yerda shay bo'lib turganingiz uchun. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Bugun ham Oyna Hayot Live dasturini tomosha qilaman deb bizni to'lqinga ulanganlar. Sizga e'tiboringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Shuhrat, ana shunday bizni tomosha qilish uchun sozlanganlar orasida Ozoda butik liboslari do'koni rahbari, maslahatchisi Ozoda Xoqodirova va ularning yaqinlari ham bor. Va biz Ozoda opaga va Ozoda butik liboslar do'koni xodimlariga bugun ham boshlovchi imijini yaratishda yaqindan yordam berganlar uchun minnatdorligimizni izhor etamiz. Ozoda opa, shuni alohida ta'kidlab o'taman, biz erkaklar ham sizning yordamingizga muhtojmiz. Bu Oyna Hayot Live dasturi bizni nafaqat tele ekran orqali, balki ijtimoiy sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Xususan, mana hozir ekranlaringizda namoyon bo'lgan Oydin Hayot TV Telegram kanali, Oydin Hayot Live Instagram sahifasi va bundan tashqari YouTube ijtimoiy sahifasi ham sizning e'tiboringizga havola etib borilmoqda. U yerga aynan ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mutaxassislarning foydali maslahatlari joylab boriladi. Shunday ekan, yuklab oling va mana shu ko'rsatuvlarni qayta-qayta o'zingizga qulay formatda tomosha qiling. Shuhrat, bugun esa albatta sizni xansirab zo'rg'a yetib kelgan ko'sokingizni ham joylashligisi aniq. Mayli, men roziman. Bu Oyna Hayot Live dasturi, biz yuqori kayfiyatda dasturimizni boshladik. Azizlar, mana endi bugungi mundarijamiz bilan tanishib oling. İlk sahifamız mehmoni shifokor reabilitolog Subatilla Karimov bo'ladilar. Ulardan kinezi terapiyada bo'g'im xastaliklarini davolash bo'yicha tavsiyalar olamiz. Assalomu alaykum Subatillaga, hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madali suvlar salomatligingizni asrashda katta yordam berishini bilasizmi? Bu haqda nutritsiolog Aziza To'xtaoxunovadan ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Bugun Oyda Hayot Life oshxonasi mezboni xalqaro toifadagi yosh oshpaz Elyorbek Mirboboyev bo'ladilar. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerak, Elyorbek o'z hamkasblari bilan yaqinda oshpazlik bo'yicha Livanda o'tkazilgan xalqaro festivalda 7 ta oltin medalni qo'lga kiritib, yurtimizga qaytib keldilar. Barakallar, barakallar. Rahmat. Mana shu yerda oltin medalni o'zi qolmagan. Qolmagan bo'lsa kerak. To'g'ri aytasiz. Sumkalar ayollarning eng kerakli va sevimli aksessuari hisoblanadi. Bugun sumkalar va ularni tanlash borasida mutaxassis Botirjon Mansurovdan maslahatlar olamiz. Botirjon, assalomu alaykum. Assalom. Xush kelibsiz. Aziz teletomoshabinlar, bu rejalar bugun e'tiboringizga havola etiladigan sahifalarimiz anonsi edi. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti va undan keyin esa sahifalar taqdimotiga kirishamiz. Bizdan yiroqlashmang. Rahmat. Oyda Hayot Life dasturi davom etadi. Bizning ilk mehmonimiz shifokor reabilitolog Subatilla Karimov bo'ladilar. Assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum Subatilla aka, siz dasturlarimizdagi bugun ikkinchi ishtirokingiz. O'tgan dasturimizda kineziterapiya haqida ma'lumot bergan edingiz. Bugun esa ana shu usul bilan bo'g'in xastaliklarini davolash haqida gapirib, tushuntirib, ko'rsatib berar ekansiz. Marhamat sizga. Mana hozir bemor murojaat qildilar. Bo'g'im xastaliklari, ya'ni bo'g'imlarida og'riqlar bor ekan. Tizza bo'g'inida, mana tos suyaklarida, shu tos bo'g'imlarida shularni hozir bir ko'rib analiz qilamiz kineziologiya bo'yicha. Ya'ni bularni men xohlardimki, yurib ko'rishlarini bir ko'raylik, qaysi qadam qanaqa tashalvot, o'shanga qarab turib, qaysi tarafda kamchiliklar bor, mushaklar qayerda yaxshi ishlamayapti, o'shani aniqlab olamiz. İltimos, mana shundan u yoqqa ozgina yurib bersangiz. Qadam tashlab. Agar e'tibor berilsa, ozgina bo'lsa ham qisqacha ikkita qadam tashaganlarning o'zida mana shuni sezmanki. Menga bir qarashda tashadilar. Mana siz ham sezibsiz, o'ng tarafda oqsonlanish bor, ozginagina boshqacha qo'yyaptilar qadam. Shuni hozir tezlik bilan tekshirib, qaysi joydan kelyapti. Bularni tizzam og'riyapti deganlar bilan kineziologiya sohasida tizzaning o'ziga e'tibor berilmaydi. O'sha uni
asıl sababını qidiriladi. Pod nagruzka deyiladigan rus tilida. Bizni testirimlar deymiz, mushaklarni test qilinadi pod nagruzka. Ana o'sha orqali biz bilamiz qayerdan kelyapti buni sababi. O'sha sababini topib, sababini korreksiya deymiz, shuni korreksiya qilib turib, uni normallashtiramiz. Hozir ko'ramiz. Turgan holatlarda qo'llarida kuch bo'lishligi kerak. Mana ko'tarib yuqori qarshilik qiling. Qattiq. Bularda kuch ham yo'q. Endi hozir men e'tibor beryapman bularning turishlarida. Mana quloq juda oldinga tushib ketgan, bo'yin oldinga tushib qolgan. Demak, bu yerda oldidagi korotka flexor deymiz, o'sha mushaklar ishlamayapti. Shuni agar buni ko'tartirib, mana shunda ushlab turishlikka buyuramiz bemorimizni, ya'ni ko'taradilar, qarshilik qiladilar. Quvvat oshib boryapti. Ya'ni bu yerda buni bunday turishlikka sabab qanaqadir o'zgarish bor. Notor ishlayapti, o'sha tos suyaklari, tos bo'g'imlari, o'shani tekshirib ko'ramiz o'tirganlarda. Keling, bu yoqqa marhamat o'tirib. Bu tekshirish uchun yana o'sha delta vena deymiz, mashsa, mana o'rta bo'limi, shuni tekshirib ko'ramiz. Yuqoriga qarshilik qiling, qattiq. Bu yerda ham o'tirganlarda ham kuchi yo'q. Oldini tekshiramiz, yana oldi qismini. Bitti mi küçüğü? Yaş burçları karamazdan bu da şuna kadar mamalı var. Şunların kusatçılık gereği. Eğer buna vaxtı da muhalaca kılınmasa, katta Cüzeyim. Küçük kesel, keteleş bir için. Sokatırlı ki şu oranda bana şu yaşları da, şun da ihalatını, sebeplerini ne madde kurarsız? Az bu da yani aytdilar ki yaqinda avtohalokatga uchragan ekanlar, shunda oyoqlari urilgan ekan mashinada. O'sha sababdan kuchayib ketibdi og'riqlar. Endi shuni ko'ramiz. Hozir yurganlarida orqa egida ishlamasa deymiz, o'sha mashinalar ishlamayapti. O'shaning uchun oqsonlab tashlayotdi. Ruxsat bersangiz men bitta tekshirib ko'raman hozir. Marhamat. Birinchi o'tirasiz bu yerga. Birinchi men tekshirib ko'raman o'tirganlarida shu birinchi mana rectus femoris deymiz, mana primaryumiz sebidalarimiz son suyagini mana oldiga ko'tarib beruvchi mashinani test qilamiz. Ko'taring tizingizni. Qarshilik qilasiz menga. Yuqoriga ko'tar. Qattiq. O'ng taraf ishlamayapti. Ko'taring. Turganda ham o'tirganda ham kuch yo'q. Aslida kuch bo'lish kerak. Xabardorlik aytmoqchisizki, sog'lom odamda sizga qarshilik bo'lib kuch bo'lishi kerak demoqchisiz. Menimcha o'zi hozir sog'lom odamni o'zi ham hozir hayron bo'lib qolganimda kim bo'lsa avvalgi safar kelganingizda ham menda ham xuddi shunday holat kuzatilgan edi. Albatta. Buni endi o'sha bizdagi o'tiroq hayot, kam harakatliligimiz ham sabab bo'lishi mumkinmi yoki? Albatta, har xil sabablar bo'lishi mumkin, lekin sabablarni biz aniqlaymiz shu test mushaklarni test qilish. Ya'ni qaysi mushakda nosozlik borki, u bizni mana shunga olib kelyaptini topasiz siz. Da, shu organizm qatidir, noto'g'ri harakatlari bor. Ya'ni buzilishi bor, o'shani sozlash kerak. Ya'ni kinezologik usul bo'yicha. Oyog'ingizgacha marhamat, bu yoqqa boshingizni qo'yib, pastga qarab yotasiz. Men yurganlarda men ko'rdim, o'sha o'ng oyoqlarini yaxshi qo'ymayaptilar, noto'g'ri qo'yayotganlaridan qarab bildimki, shu egizishni missa deymiz, mana shu ishlamayapti. Shuni nega ishlamayotgan sababini bilishimiz kerak. Uni tekshirish uchun hozir birinchi hozir ko'raman, grushovidni missa deymiz, shuni mana bu yerda ograничение bor, ya'ni cheklanish. Cheklanish. Chap tarafda. Bu yerda cheklanish yo'mi? Kevat. Ya'ni bu yerda tortilib qolgan, ya'ni spazm bor. O'sha spazm sababini bilishimiz kerak. Ya'ni tekshirib ko'ramiz bu yigitning emissiyasini. Qarshilik qiling. Bo'g'imlarini shamollashdi-ya. Bo'g'imlarni shamollashdi deb ayta olmayman aniq, lekin bu yerda noto'g'ri ishlash bor. Bu yerda o'sha bo'g'im, umurtqalarini bo'g'imlarning orasidan chiqayotgan nerv kalishoklari siqilib qolgan qattiqdir. Mani taxminim, lekin tekshirib bilishimiz kerak. Ko'taring, qarshilik qiling. Ishlamayapti. Kuchi yo'q, lekin aslida kuchi bo'lish kerak. Ko'taring. Mana bu yoqda bor. Bu yoqda ishlamayapti. Ham bu yoqda e'tibor bersangiz mana nima ograничение yo'q, bu yoqda bor. Endi men shuni hozir shunaqa qilardimki, bizda shunaqa qo'llaymiz. Demak, hozir o'zlarini
Hazır remen işletmemiz çünkü bunu tortib stabilizatsiya deydi. Stabilizatsiya qilish kerak tos suyagini. Bu yerda qattadim notor ishlayapti, ulangan mushaylan ulangan joyi, tosga ulangan joylari nestabil. İltimos ko'tarib turing. Vasbatlik aka mana shu muammodan forig' bo'lish uchun bu muolajani necha marotaba olishlar kerak yoki buni vaqt ko'rsatadi. Agar to'g'ri qilinadigan bo'lsa muolaja, to'g'ri yondashilsa, mana kinezologiya bo'yicha bu muolajaga bir kun yetadi, o'sha bir ya'ni yarim soat, yarim soat yoki 20 minut. Endi bemorning holatiga qarab qanaqa problemalari, ya'ni muammolar bor, o'shalarni to'g'ri qilinsa lekin keyinchalik ham vaqti-vaqti bilan sizga murojaat qilib turishlari shartmi? Kerakmi? Yo'q. Asosan 3-4 marotabada yaxshi bo'lishyapti bemorlarimiz. Unaqa ko'p emas. Keyin maslahatlarimiz bor, o'zi to'g'ri yo'naltiradigan o'sha insonni tanasini, o'sha insonni fiziologiyasiga mos harakatlar bor, o'rganib chiqilgan olimlarimiz berishgan. O'shalar asosida yo'llanmalar beramiz, o'rgatamiz. Shuni qilib yursa juda ko'p vaqt olmaydi, lekin insonni kasal bo'lmasligi, mana shu holatga kelmasligiga sabab bo'ladi. Ya'ni qaytalanmasligiga ta'minlash mumkin. To'g'ri. Mana hozir men shu tos suyagini, tos suyagini hozir stabilizatsiya qildik. Shu stabilizatsiya ko'rsatadi. Agar shuni to'g'ri qilgan bo'lsak, bitta kuch paydo bo'ladi. Boyagi ko'rgan agrinchin yo'qoladi. Shu tortilganni o'ziga. Demak, shu tortilgan holatda o'sha ulangan mushayli ulangan, tos suyagi ulangan joylarini stabilizatsiya qilib chiqishimiz kerak, Ya'ni o'sha joylarni mana aylanma harakatlar bilan har birta yo'lini ishlov berib chiqilsa bitta muolaja ketyapti hozir. Shu 3 minut, 4 minut vaqti oladi. Agar to'g'ri qilgan bo'lsam hozir bu yerda kuch paydo bo'ladi. Lekin hozir bularni muolaja qilib, butkul qilish uchun mana har bitta bo'g'inlarni ishlab chiqish kerak. Ko'tani yuqoriga qarshilik qiling. Yana kuch bor. Lekin o'z boshimchalik bu muolajani uyda har bir inson qilishi mumkin emas. Menimcha mutaxassisga albatta murojaat qilish kerak. Albatta, chunki bu mushaylarni test qilish uchun juda ham ko'p vaqt mashqlar kerak. Chunki aytayotganim ko'rinishi jihatidan juda osonga o'xshaydi, lekin baribir bu mutaxassis. Mutaxassis uchun-da ko'proq mashq qilgan inson uchun o'sha mutaxassis bo'lsa shu soha bo'yicha tezlik bilan shu bemorga tez yordam ko'rsatib, o'z o'rnida hozir shuni muolajani qildik, bularda og'riq sezishlik kamayadi. Butkul 70% yoki 80%, ba'zi 90-100% ham og'riqlik yo'qoladi. Yana qanday muolaja bor? Endi hozir bularni o'sha grushovidni mishta deymiz, shuni test qilib ko'ramiz. Ya'ni bular bosalar qarshilik qiladi. Qani? Mana kuchli kelyapti. Impuls periferiyski normal kelyapti shu mushaylarga kuch beryapti. Shu holatlar o'z asl holiga qaytyapti. Endi bularni orqa, ya'ni ekstensor deymiz, bu hamstring degan mushaylar, shularni tekshirib ko'ramiz. Qarshilik qiling. Bu ishlamayapti. Yana boshqa muammolar bor. Yana bizda miofasial nerv deydi. Shu miofasial nervlarni hammasini o'rganib, joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Ya'ni provokatsiya deymiz. E'tibor beramiz. Mashqdan kelyaptimi, so'raymiz. Bu bemorimizning tanasida. Bunda og'riq bo'ladimi, qattan bo'ladi yo siz? Kuchi bo'ladi. Ya'ni височничас deydi, bitta nerv tolalari chiqadi, shetga prostakoyni deymiz. Ko'rgandan keyin yana kuchi bo'lib qolsa, demak, biz to'g'ri qildik. Mana shu yerda qandaydir nosozliklar bor. O'sha periferik impuls o'tmayapti. Bu tarafga, oyoqlar qismiga, mana shu hamstring mushaylariga. Shuni biz 1-2 minut yoki 3 daqiqa shu joylarni, shu harakatlar bilan keltirsak, qani so'raymiz. Yaxshi bo'ladimi? Yaxshi bo'ladi. Yana provokatsiya qilinamiz. Provokatsiyadan keyin to'g'ri ishlayotgan mushaylar
slabis berish kerak. Ya'ni kuchsiz bo'lishligi kerak. Bularda to'g'ri ishlayapti. Demak, bularda yana ko'krak qafasdagi joylashgan mushaklarda yana nosozliklar bor. Impuls bitta o'tkazmayapti. Endi tekshirib ko'ramiz. Agar to'g'ri muolaja qilgan bo'lsak, haligi o'tirgan joylarida yana iltimos, hozir o'tiring. Bu yerga o'tirsiz. Voyga holatdan o'zgarish bo'lishi kerak, a? Rectus femoris deymiz, shu mushakla ishlash kerak. Qani ko'taring. Ko'taring. Ishlayapti. Endi iltimos, oyoqda tursangiz, oyoqda turganlarda tik holatda qo'llar mushaklar ishlamayotdi. Endi hozir ko'ramiz. Agar to'g'ri qilgan bo'lsa, bu yerda muolajalarni qarshilik qiling. O'zining joyiga kelyapti. Bu yoq qo'lingizni bering. Demak, biz to'g'ri topdik. Ularda ko'krak qafasida va tos suyagiga ulangan mushaklarda nosozliklar bor ekan. Ya'ni mister prokelpen deymiz, o'sha joylarida nosozliklar bor. Yana bir ikkita narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Bu bemorimizda hozir bo'y umurtqalarida ham nosozliklar bor. Haligi aytganlaridek, o'sha avtohalokatga tushganlarda qandaydir holat bo'lganki, o'sha yerda nosozliklar paydo bo'lgan. Endi bularni yaxshilab ko'rib, tekshirib ko'ramiz yana. Yana bir yo'li bor. Bularni patrni shak deyiladi. İnsanın fiziyologiyası. Mayli kiyib oling. Bir qadam tashlaysiz, mana shu qadamda turasiz. Ya'ni bu insonning fiziologiyasi. Mana shu holatda diagonal holatda kuch bo'lishlik kerak. Shuni tekshirib ko'ramiz. Agar biz muolajalarni to'g'ri o'tkazgan bo'lsak, oxirida shuni tekshiramizki, shu holatda kuch o'z o'rnida ishlash kerak. Ko'taring yuqoriga, qarshilik qiling. Yaxshi. Bu yo tarafda kuch bo'lmaydi. Bu normal holat. Endi almashtiring oyog'ingizni. Kattaroq oching, ko'proq nagruzka berishimiz kerak taningizga. Yuqoriga ko'taring. Qarshilik qiling. Bo'ladi, bo'lmaydi. Endi normal holatiga qaytdi. Yurganlarda ham og'irlik kelmaydi, charchash bo'lmaydi. Yelkalardagi og'riqlar, belga kelayotgan og'riq, ya'ni bular bemor kelganlarda nimalari bor edi, og'riqlari bor edi tizzalarida. To'puq bo'g'imlarida og'riq sezyotdilar, o'sha og'riqlar ham ketadi. Agar og'riq bo'lsa, noto'g'ri bo'lsa, darrov har bir joyda mushaklar noto'g'ri ishlaydi, kuchsizlik beradi. Tushunarli. Lekin mana bemorni ko'rdingiz, yana mana shu muolajalardan necha marotaba borishlari kerak yoki bugungisi yetarlimi? Asosan bularni hozir chuqur o'rganishlik kerak. Bu holatlarda ancha yurganlar, og'riqlar ko'p vaqtdan beri bo'layotgan ekan. Bularni yana aytardimki, ichki organlarini, ya'ni tekshirish kerak. Nosozliklar bo'lsa, o'shalarni osteopatik yo'llar bilan sozlanib, joyiga qo'yish kerak. Demak, studiyada boshlangan jarayon bu yerdan chiqqandan keyin ham davom etadi. Sizga omad tilaymiz. Ishtirokchimizga esa minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling va yoshlikda mana shu kamchiliklarni to'g'rilab olib, sog' bo'lishga harakat qiling. Rahmat ishtirokingiz uchun, sog' bo'ling. Aziz tomoshabinlar, sizlarga kineziterapiya haqida ma'lumot berdik. Agar mana shu usul sizga qiziq bo'lsa, bizni ijtimoiy sahifalarimizni kuzatib boring. Oydan hayot live Instagram sahifasi, Oydan hayot TV Telegram kanaliga, qolaversa YouTube ijtimoiy sahifasiga aynan Suhbatilla Karimovning kontakt raqamlarini, ya'ni aloqa vositalarini raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol mutaxassisga qo'ng'iroq qiling va savollaringizni bering. Kerak bo'lsa, qabullarga yoziling. Rahmat, Suhbatilla. Rahmat, salomat bo'ling. Hamkorligimiz davom etadi degan umiddamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Demak, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir dasturimizda qisqa tanaffus va undan keyin esa nutritsiolog Aziza To'xtaoxunova bilan suhbatimizni o'tkazib yubormang. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat. Azizlar, siz Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Suhbatdoshimiz nutritsiolog Aziza To'xtaoxunova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Azizaxon, marhamat qilib bizga madanli suvlarning afzalliklari va foydalari haqida gapirib bersangiz. Marhamat. Barnopa, bilasiz, bugungi kunda
Do'konlarimizda, dorixonalarda madaniy suvlarning juda ko'p turlari, juda ko'p brendlari mavjud. O'zi madaniy yoki mineral suv tarkibida eritilgan tuzlarni tutadi va oddiy ichimlik suvidan farqli olarak uning tarkibi barqaror, ya'ni o'zgarmas bo'ladi. Chunki madaniy suvlar minglab yillar davomida atrof muhit ta'siri ostida shakllangan bo'ladi. O'zi madaniy suvlarni jigar, oshqozon ichak, buyrak o't yo'llari uchun ichish hamda boshqa bir qator kasalliklarni kompleks davolashda qo'shimcha tarzda iste'mol qilish tavsiya etiladi. Filtrlangan suvlar bu madaniy suvlarga kirmaydi, to'g'rimi? Ular zararli narsalardan, zararli moddalardan tozalanadi. Ammo tarkibida ularni mineral tuzlar yo'q. Demak, mana shu kabi qadoqlangan suvlar bu madaniy suvlar hisoblanadi, to'g'rimi? Aha. Ayzaxon, siz aytganingizdek, madaniy suvlar bugun kunda juda ham oson yetishsa bo'ladigan urfga aylanib boryapti va ko'p holatlarda biz mana shu madaniy suvlardan chanqog'imizni qondirish uchun ham foydalanamiz. Bu qanchalik to'g'ri va me'yorlar haqida ham to'xtalib o'tsangiz, rahmat, mehribonsiz. Avvalambor ularni turlari haqida aytib o'tish kerak, chunki tarkibidagi tuzlarning miqdoriga qarab madaniy suvlar kam minerallangan suvlar bo'ladi. Ularning tarkibida minerallar 200 mg'dan 1 g'gacha litrga bo'lishi mumkin. O'rta minerallangan bo'ladi va kuchli minerallangan bo'ladi. Ularning tuz konsentratsiyasi 1 litrga 10 g'dan ham ortishi mumkin. Aynan ular terapevtik, ya'ni davolovchi xususiyatga ega bo'lib hisoblanadi. Va mana shu tuzlarning o'sha tarkibidagi tuzlarning qanaqa bo'lishga qarab, mana gidrokarbonatli tuzlar bo'ladi, sulfatli tuzlar bo'ladi, magniyli tuzlar, kalsiyli, xlorilli, yodli shunaqa turlarga bo'linadi. Endi ularni agar biz kam minerallangan tuzlar, suvlar haqida gapiradigan bo'lsak, ularni chanqoqni bosish uchun tavsiya bemalol. Mana endi hozir bahor kunlar ishi boshlaganda biz oddiy qadoqlangan mana shu gazlanmagan mineral suvlarni ichib yurishni odat qilganmiz. Ularning oddiy ichimlik suvidan ham afzalligi shundaki, ayniqsa issiq iqlimda yashovchi odamlar uchun tavsiya etiladi. Masalan, O'zbekiston sharoitida ham, chunki biz issiq havoda ter bilan birga nafaqat suvni, balki organizmdagi ba'zi mineral moddalarni ham yo'qotishni boshlaymiz va ularni qoplash uchun nafaqat suv balansi, balki o'sha minerallarni balansini qoplash uchun mana shunaqa madaniy suvlar ayni muddao bo'ladi. Ajizaxon, madaniy suvlar do'konlarimizda bemalol sotiladi. Oddiy chanqoqni qoldirish uchun ham ularni ichamiz, lekin tarkibiga qarab shifokorlar buyuradigan suvlar ham bo'ladimi? Shu suvlar shular jumlasidan bo'ladimi yoki shular jumlasiga kiradimi yoki? Ha, aynan mana shu kuchli minerallangan, davolovchi terapevtik suvlar shifokor tomonidan tavsiya etiladi, chunki ularni nafaqat o'sha tarkibiga qarab, balki dozasini, ya'ni me'yorini, ichish vaqtini, keyin kuniga necha mahal ichishni va hattoki haroratini ham shifokor yoki mutaxassis belgilab beradi. Tushunarli. Ayzaxon, ba'zan shunaqa bir kuzatamizki, ayniqsa yoshi katta insonlarimiz mana shunaqa gazlangan ichimliklarni yaxshi ko'rganliklari uchun ko'pincha, masalan, xususan mana shu kuchli madallangan, minerallangan suvlarni ham doimiy ravishda ichishni odat qilib olishgan. Mana shu kuchli madallangan suvlarni me'yoridan ortishi qanday kasalliklarni kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin? Endi me'yor hamma narsada bo'lishi kerak. Shu jihatdan hattoki oddiy ichimlik suvda ham me'yor bo'lishi kerak, chunki ortiqcha suv organizmni zo'riqishiga majbur qiladi. Eng avvalo yurak va buyraklarni zo'riqtiradi. O'zi me'yor, kundalik me'yor qancha degan savol tug'iladi. Uni hisoblash uchun har bir kilogram normal vazinga 30 ml suv to'g'ri keladi va ortiqcha 10 kg'ga, endi har ortiqcha 10 kg'ga 200 ml'dan qo'shib boriladi. Endi agar biz kuchli minerallangan suvlarga keladigan bo'lsak, masalan, sulfatli suvlarni oladigan bo'lsak, ularni me'yordan ortiqcha iste'mol qilish homilador ayollarga, keyin postmenopauzal davrdagi ayollarga, bolalarga va o'smirlarga tavsiya etilmaydi. Chunki sulfat birikmalari organizmdan kalsiyni yuvib tashlash xususiyatiga ega. O'sha yoshi katta odamlarga ham tavsiya etilmaydi, chunki ularda ham kalsiy yetishmovchiliklari juda ko'p kuzatiladi. Tushunarli. Mana shunday Telegram kanalimizga savol kelib tushibdi. Buyrakda, adashmasam, buyraklarda tosh bor ekan, mayda-mayda toshlar.
suvlar bor ekan. Ular shu gazlangan mineral suvlarni, madalli suvlarni ichsalar toshlarga ziyon bo'lmaydimi yoki foydasi bo'ladimi deng. Agar masalan xloridli suvlar o'tni haydash xususiyatiga ega. Shunda o't bilan birga o'sha toshlar ham haydalib chiqilishi mumkin. Shuning uchun tavsiya etilmaydi. Tosh buyrakda yoki o't tufayli toshlar bo'lsa, u albatta faqat shifokor bilan maslahatlashgan holda ichish. Lekin Azizaxon, gapingizni bo'laman. Rahmatli onamlarda o't tufaklarda tosh bo'lgan. O'sha paytda tosh qandaydir og'riq, noqulayliklar keltirgan paytda darhol o'sha gazlangan suvni ichishga harakat qilardilar. Shuni ichganlari bilan qandaydir o'sha yoqimsiz og'riqlar to'xtagandek bo'ladi. Bu qanchalik to'g'ri yoki qanchalik noto'g'ri? Bo'lish mumkin, endi uni suvni tarkibiga qarash kerak bo'ladi. Va har bir insonning o'ziga xos individual xususiyatlari bor. Ya'ni shu o'rinda psixologik bir yondashuv ham rol o'ynagan bo'lishi mumkin. Platsebo, albatta, biz nimaga ishonsak, ana shu narsa biz kutgan effektni berayotgandek bu tuyulishi ham mumkin. Va izohi mana shunday madarli suvlarni ovqatdan oldin yoki keyin ichish haqida ham qisqacha aytib o'tsangiz, ba'zilari och qoringa mumkin emas, ba'zilari to'q qoringdan keyin ovqatni hazm qilishga xizmat qilishadi deb, xususan shu gazlangan suvlarni ko'pchilik ovqatdan keyin hazm qiladi deb ichishga odat qilganlarni ham ko'p kuzatamiz. Yo'q, bu to'g'ri emas. To'g'ri. Umuman gazlangan suvlarni gastrit yoki oshqozon ichak kasalliklari ayniqsa o'tkir davrida gazli ichimliklarni ichish tavsiya etilmaydi. Gazsiz madanli suvlarni ichish ovqatdan oldin 20-30 minut oldin iliq holda ichish. Chanqoq bostiga ham. Ha, albatta, ular chanqoq ayni chanqoqni juda yaxshi bosadi. Endi chanqoqni bosish uchun ko'proq kam yaralangan suvlar, yengilroq suvlarni tavsiya etiladi. Suhbatimizda juda ham bir chiroyli urg'u berib o'tdingiz. Har narsada ham me'yor bo'lgani yaxshi deb yaxshi urg'u berdingiz. Azizaxon, rahmat. Bugungi bergan ma'lumotlaringiz ko'pchilik uchun foydali bo'ladi deb. Yana bitta savol tug'ildi. Azizaxon, mana roza kunlari yaqinlashyapti. Mana shu roza kunlarida chanqoqni qoldirish bo'yicha qolaversa, mana shu suvni iste'moli bo'yicha tavsiyalaringiz bo'lsa, marhamat, biz eshitishga tayyormiz. Har roza boshlanishga sanoqli kunlar qoldi. Shuning uchun hozirdanoq o'zingizni suv ichishga odatlantiring. Endi roza kunlari keladigan bo'lsak, ertalab uyg'ongandan so'ng 2 stakan iliq suvni shoshmasdan o'tirgan holda ichib olish kerak. Endi saharlik paytida, ya'ni ovqat yeyotgan paytimizda taxminan yarim stakan suv ichish mumkin. Saharlikni sal ertaroq qilishga harakat qiling, chunki shunda siz shoshmasdan, xotirjam ovqat yeb olgan bo'lasiz va ovqatdan biroz vaqt o'tgandan keyin o'sha og'iz yopishga bevosita o'sha og'iz yopishdan oldin siz yana bir stakan suv ichib olishingiz mumkin. Iftorlikni ham albatta suvdan boshlash kerak. Bir stakan iliq suv va iftorlikdan keyin va uyquga yotishdan oldin mana shu payt davomida o'sha kundalik suv ehtiyojini qoplashga yetarli bo'lgan suvni ichish kerak. Lekin bir vaqtning o'zida ko'p miqdorda yarim litr suv ichish bu noto'g'ri. Oz-ozdan tez-tez ichgan ma'qulroq. Juda ham yaxshi. Azizaxon, rahmat, juda ham foydali tavsiyalar bo'ldi va sizning suhbatingizdan shunday yana bir hayot haqiqatini eslatib o'tkim keldi. Tabiatni o'zi bizga barcha sharoitlar yaratib, barcha ne'matlarni o'zida joy qilib qo'yibdi. Biz esa ulardan samarali va oqilona foydalansak bo'lgani. Bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Teletomoshabinlarimizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Tomoshabinlarimizga eng avvalo tilagim o'z sog'lig'ingiz uchun qayg'uring. O'zingiz mas'ul ekanligingizni unutmang. Bu Azizaxon To'xtaxonova edilar. Rahmat Azizaxon, ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling, studiyamizni xush ko'rdik. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Keyingi sahifamiz esa ayniqsa ayollarimizga juda ham qiziq, nafaqat ayollarga, balki erkaklarga ham foydasi tegadi, umiddamiz. Chunki ayollarning aksessuari hisoblangan sumkalar tanlashni birgalikda o'rganamiz. Albatta. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat.
Azizlar, Odil hayot live dasturi davom etadi. Aytib o'tganimizdek, mana endi navbat ayollarimizga. Suhbatdoshimiz Botirjon Mansurov bo'ladilar. Xush keldingiz. Botirjon, xush kelibsiz. Shuhrat alohida urg'u beryaptilar. Ana endi sahnaga ayollar chiqadi degandek. Chunki sumkalar, albatta, sumkalar bizni sevimli va eng kerakli ehtiyoj darajasidagi aksessuarlarimiz hisoblanadi va har bitta ayolning garderobida bir nechta sumka borligi aniq. Kamida 20 ta. Kamida 20 ta desek, baxtlilardan bittasi bo'lamiz. 10 ta bo'lsa endi minimum bo'ladi, Shuhrat. Va bugun bizga sumkalar tanlashda o'ziga xos bir tavsiyalarni bermoqchisiz. Marhamat, siz sizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayollar sumkalari asosan opa-singillarimiz uchun eng kerakli buyumlardan hisoblanadi. Oldinlari onalarimiz ayollarni sumkalarini faqat bozorlarga yoki safarga borganda ishlatishgan bo'lsa, hozirgi kun kelib, kundalik hayotda opa-singillarimizning hammaligisini qo'lida sumka ko'rishimiz mumkin. Albatta. Ko'rishimiz ham kerak-da. Ko'rishimiz ham kerak. Yildan yilga talab ko'paygandan keyin sumkalarning xillari ham, o'ziga yarasha modellari ham ko'payadi. Shuning uchun ham tanlashga e'tibor kuchayadi ayollar tomonidan. Sumkalarni tanlashga alohida e'tibor qaratiladi. Shuning uchun ham qo'limizdan kelgancha tavsiyalar beramiz. Sumka tanlashda birinchi navbatda e'tibor beradigan jihati tanlovchini didiga mos bo'lishi kerak. Xarakteriga ham bog'liq bo'ladimi sumka tanlayotganda? Kamroq. Asosan o'ziga qulay, rangiga ham ahamiyat berish kerak. Akmal akam aytganlardek, sumkaning ichiga hech bo'lmaganda 2 kg kartoshka sig'ishi kerak. 2 dona akmal aka. Shunaqa deydi. Qo'shib olasiz. Shunaqa deydi. Akmal akam aytadiki, har bitta ayol kishining qo'lidagi sumkasiga kamida 2 kilo kartoshka sig'sin. Kichkina sumkalarga hojati yo'q dedilar. Qora paketga 1 kilo piyoz. Keyin Shuhrat Rahmatjonov 1 kilo piyozga qora paketdan boru deydilar. Botirjon, shu erkaklarimiz fikrlari nima deysiz? Mutaxassis sifatida. Ularga narx qancha arzonroq bo'lsa, o'shani hisobga olib shunaqa deyishgan. Endi to'g'risini aytish kerak, Botirjon. Har bitta erkakda menimcha sumka bo'lishi mumkin, lekin bu darajada, barno aytgan darajada 10 ta, 20 ta emas. Hech bo'lmaganda bitta dona bor. To'g'risi tan olaman, o'zim ham sotib olganman Amsterdamdan bitta sumkani sotib olganman. Uni ikkita farzandim bilan birgalikda tutamiz. To'g'ri qilasiz. O'sha tog'yo bag'rilariga ketayotgan paytda ayolim ham o'sha sumkani tortib ketadi. Farzandlarim sport zaliga chiqqanda o'sha sumkani ishlatib kelishadi. Biz esa har kuni har xil narsalarimizga moslab, ko'yligimizga mos bo'ladi, tuflimizga ham, ro'molimizga ham, yoki lakimizga ham, kayfiyatimizga ham shunaqa bo'lish kerak-da, shuning uchun. Botirjon, demak, ana shunday muammoni hal qilish uchun biz erkaklarimizga ham tavsiyalar bering, ayollarimizga ham kuymasin, ko'p ham kuymasin. Marhamat. Xo'p, sumka tanlayotganda birinchi navbatda e'tibor beradigan jihati aytib o'tdik. Xaridorni didiga mos bo'lish kerak birinchi navbatda. Keyin sumkani foydalanadigan odam baribir ichiga solib yuradigan narsalarni hisobga oladi. O'zining ish faoliyatidan ham kelib chiqadi. Albatta. Bir xil ofisni ishlatishliganligi, fayl ma'lumotli formatdagi hujjatlar solib yurishga, shunga mos o'lchamdagisidan tanlashga to'g'ri keladi. Hozirgi paytga kelib qizlarimiz, yosh qiz planshetga devammi? Yosh qizlarimiz kichik o'lchamdagi oldiga qo'yib qo'ygan modellarimizni ko'proq tanlashyapti. Hozir mana sumkamizni olib qaraydigan bo'lsak, bu sumkamiz o'rtacha 45 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan ayollarimizga yoqadi, sababi ortiqcha bezagi ham yo'q. Skromniy. Qulay ko'tarib yurishga ham. Keyin yosh katta ayollarimiz ko'pincha qo'lda ko'tarishni ma'qul topishadi, yelkaga unchalik osishmagan hisobiga. Shunaqa ko'rinishdagi sumkalarni tavsiya bera olamiz. Botirjon, bitta gapingizni bo'ldim. Mana shu sumkani agar aytaylik, men bugungi kunning muallifi Nargiza opamga xarid qilmoqchiman. Shu to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Bu mani tasavvurimda to'g'ri keladi ular. To'g'ri keladi. Sizning fikringiz qanaqa mana? Sumkani ko'proq tavsiya qilamiz o'rta yoshdagi ayollarimizga, 35 dan 45gacha bo'lgan ayollarimizga. To'g'ri tanlamami Nargiza opa? Sizga yoqmaydimi bunaqasi? Shuhrat. Shuhrat, nima qilasiz o'zingiz? Siz yoshsiz-ku. Tabingizni sotib nima qilasiz? Yo'q, endi sumkani joyi. O'zim yoqqan narsani boshqalarga ham nima qilaman deb ravo qilasiz? Xo'p, xo'p. Xo'p, Botirjon. Xo'p, ularga ham modellar. Mana degan bo'lardik. Yo'q. Bucha Nargiza bu? Bucha. Mana bu Nargiza yashang. Baribir tushib chiqsa ham qassob bo'lsin deydi. Qimmatini bilar ekansiz. Uzoqdan turib ham qimmatligini bilar ekansiz. Ana. Ha, tushunarli. Kelishib olgan deydi. Yana Botirjon sumkalar.
Yaşay rahmat. Botirjon yana bitta ayollarning o'ziga xosligi bor. Ayollar aytaylikki, hayotiy tajribasi ortib borish nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, shu men Nargiz opamlarga o'xshab, sifatini birinchi o'ringa qo'yishadi. Yosh bo'lganimizda nima sovuq sezon tutib ketaverardik, Shuhrat. Endi bundan buyog'iga endi narxiga, sifatiga qarab sumkalarni sotib olishingiz kerak, shunaqami? To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Ayniqsa hozirgi paytda sifatiga birinchi xaridigan bo'lsangiz, mana bu sumkamizni olgandan keyin bo'lmaganda buni 1 yil 2 yil ishlatishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham sifatiga alohida e'tibor berib, talab shunaqa bo'lyapti hozir. Sifatli narsa olib kelish birinchi talab bo'lyapti, xaridorlarning talabi. Chunki odamlar o'zi yildan yilga mahsulotni sifatiga qarab oladigan bo'lishyapti. Oldinlari faqat ko'rinishiga e'tibor berishardi. Ozgina yaltiroq bir ko'rinishga ega bo'lsa bo'ldi, bo'lardi oldinlari. Hozir o'zi odamlar sifatiga qaraydigan bo'lib, birinchi navbat sifatni qo'yishyapti. Shuning uchun ham biz xaridorlarning talabi shunaqa bo'yaptiki, sifatli narsa bo'lsin, olgandan keyin o'zimga demak, bugungi kunda xaridorni ham didi oshib boryapti, talabi oshib boryapti va o'zini pulini qayerga vkladovat qilayotganini bilib, o'ylab pul sarflashyapti. Juda ham yaxshi ko'rsatdi. Botirjon, mana shu sumka menda qiziqish uyg'otdi. Mana shu yorqin rangdagi yashil sumkalar deylik, masalan, bu ko'ylakka mos bo'lish kerakmi yoki tuflikka mos bo'lish kerakmi? Nima uchun aynan yashil? O'zi bu yil 2022-yilda yashil hamda malina rang urfda bo'ldi, trendga chiqilsa ham bo'ladi. Yashil sumkalarni, sumkani o'zi asosan oyoq kiyimga moslashadi ayollarimiz. Ko'ylak bilan yonma-yon turganda bir xil rang bo'lsa, ajralib qolmaydi, bir xil bo'lib ketadi. O'shaning hisobiga yo oyoq kiyimga, yo bosh kiyimga, ro'molga moslashadi, yoki qanaqadir bir aksessuarga moslab foydalanishadi. Barmoqni katta sumkasi bor. Hamma garderob o'shanda yuradi. Bor. Doim ravishda har kuni shu ko'rsatuvga kelganda shu garderobini sumka yetkazib olib keladi. U televideniyani sumkasi. Va bugungi kunda Botirjon, biz oyoq kiyimga ham moslamayapmiz. Oyoq kiyim alohida, ko'ylak alohida, soat alohida, sumka alohida bo'lib ketyapti. Tirnog'ingizga moslayapsiz. Tirnog'imizga, lakimizga moslayapmiz. Oldin ko'pchilik shu qidirib yurishardi. Oyoq kiyim ko'tarib yurishardi. Mana bunga mosidan qilib bering. Rosa qiynalardik to'g'risi. Chunki bir xil ranglar deyarli kelmagan ranglar bo'ladi. Oyoq kiyim olib kelgandan keyin sumkani ham qo'shib olib kelishmaydi. Shuning uchun hozir o'zimga yoqsa bo'ldi deyishyapti. Shuning uchun bo'lsa kerak, menimcha o'sha qadim zamonlarda sumkani o'sha nima deydi, tanlash imkoniyati chegaralangan bo'lgan, chunki u paytda ko'proq momolarimiz kalish kiyishgan, to'g'rimi? Qora kalish, qora sumka hammaga mos bo'lgan. Ro'molga mundoq qilib tugunni tugab ketaverishardi. Oshxoma degan sumkalar bo'lardi. Men yoshli paytimda eslayman, onam rahmatlida bo'lardi, oshxoma derdilar. Shuhrat, siz rosa tarixiy bir kitob yozsangiz bo'ladi o'zingiz haqingizda. Oshxoma ham qolmaydi. Yo'q, kalish kiying deysiz. Hozir kim kalish kiyib ko'chaga chiqadi? Endi kirsin. Botir gapiring siz. Mana mana kichkinachilarimiz, klachlarimiz ham bor-a. Bu turdagi kichkina o'lchamdagi sumkalarni klach deymiz. Ko'proq to'ylarga borganda, yig'inlarga borganda ishlatishadi. Shuning uchun ichiga telefon, pul soqsa, o'zingizga kerakli ko'p narsa olib borishmaydi-ku u yo'llarga. Akmal aka, mana mashinani oldim bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas menga. Xolasiz, shu xolamiz. Ichiga qora paket solsangiz, kartoshka ko'tarib keling, Botir, mana shu erkaklar sumkalari haqida ham gapiraylik, Shuhrat rosa o'ziga e'tibor. Bo'ladimi Akmal aka? Sizga endi tavsiya bering, Botirjon, faqat marhamat, ayollar tavsiya beryapsiz. Teatrga borgan. Yashay, rahmat Akmal aka, mana. Ayollar teatrga borgan. To'ydan konfet olib keta olmaysiz buning ichida. Shuhrat. Botirjon, mana mana menga rosa ko'p konfet sig'adi, Shuhrat. Mashni siz oling. Bir boshda turganda sizga juda ham mos. Shuhratga. Nimaga pul chiqsa, prava, pasport chiqsa bo'ldi deydi. Pulyo deb o'ylayapsiz meni. Pullar hozir hammasi xichamlashib ketgan-ku, baribir. Kartada. Ham kartada ham. Kartamiz ham bo'sh. Tushunarli. Mana shunda bo'shiydi kartamiz. Kattaroqni qilib beramiz. Shuhrat. Shuhrat, siz teatrga borsangiz qaysini tutsalar bo'ladi? Shuhrat teatrga borsa. Mengacha ko'proq mana shu. Mana bu yoqqa. Qaysi? Mamunichi qo'lini ha ana orqasida bor ekan. Ha mana mana. Qulaydi mana. Siz menga xop deysiz, Shuhrat. Qora bo'lsa ham narsa tushib ketaveradi. Kalishga ham tushadi. Va o'zi umuman Botirjon, mana shu sumkalarni, klachlarni erkaklar va ayollarni ham o'sha imidjida to'ldiruvchi bir aksessuar sifatida biz e'tirof etamiz. Aytingchi, o'zi umuman sumkalar bo'lishi kerakmi har bitta odamda va ayniqsa erkaklarda shunaqa nima deydi buni otini? Barsetka. Ha, barsetkalar bo'lishi kerakmi? Kerak albatta. Hozir har bir odamda bo'lmaganda ikkitadan telefon. To'g'ri aytasiz. Ey, mana bunisi yaxshi ekan, ayollarimiz pulimizni ola olmas ekan-da, qulflanib qolar ekan. Kodga solib qo'ysangiz. Bo'ladi.
Tamam, Berno. Bu kopara seferlerle çıkkandı, hemen siz bitti cevabı duradı. Yoqatib qo'ymaysiz, qidirib yurmaysiz. Faqat tushundingizmi? Uydagilardan men safarga chiqqaningizda bekitar ekansiz. Botirjon, gapiring gaplaringizni. Siz ahamiyat bermaymiz ani urushga. Yo, gap qo'shda emas. Qarang, sumkalar mavzusi shunchalik aktualki, biz o'zimiz ham kirishib ketyapmiz, o'zimiz ham qiziqib ketyapmiz-da, chunki bu hayotiy muhim bo'lgan ehtiyojimiz darajasidagi aksessuar hisoblanadi. Sumkalarning hammasi xorijdan keltirilganmi yoki o'zimizda ishlab chiqarilgan? O'zimizda ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Mana bu sumkamiz o'zimizda tikilgan. Buni ko'rsatamiz. Bu bramasi ishlab chiqarilgan, toza chiqarilgan. Buni bolasi ham bor. Eka koja deymiz-a buni. O'sha deyarli 20 yil bo'lib qoldi ishlab chiqarish boshlanganiga. Bu fabrika o'sha eksport ham qilinadi bu mahsulotlar. Sifati birinchi o'rinda sifatiga qaraladi. Xorijiki deb o'ylagan edim. Xorijikidan farqi yo'q, faqat etiketkasidan bilib olasiz. Va ko'p talaba qizlarimiz uchun bu juda ham qulay, hozir sumka urfga kirdi. Bu yerda o'sha daftar kitoblari, bu yerda esa telefon, kishilok, kerakli narsalarni saqlash uchun juda ham yaxshi. Va bu yilgi bahor mavsumida yuqorida siz aytganingizdek ko'proq yashil rangdagi va malina rangidagi ranglarga murojaat qilish ko'payadi. Yosh bolalar uchun ham sumkalar bor. Yosh onalar uchun? Ha, yosh onalar uchun. Yosh qizlarimiz uchun maktablarda. Ha, bu qizlar uchun, yosh bolalar ko'rinishdagi sumkalarni tavsiya beramiz. Bu yosh onalar uchun. Buni qulaylik taraflarini ko'rsatamiz. Menga yoqdi. Etvon, mana shu qora. Oldida mana chaqaloqlarni butilkada soladigan termosning cho'nchaklari bo'ladi. Sovuq qolmasligi uchun. Juda ham qulay. Bu yoqda va har doim kiyim to'la turadi chaqaloqning kiyimi. Shuni hisobga olgan holda bu yoqdan alohida cho'nchak qilingan. Yosh onalarga ko'proq buni tavsiya beraman. Va orqasiga taqib olib, ryukzak qilib ham olsa bo'ladi. Juda ham yaxshi. Bunaq ko'rinishli sumkalarni ko'proq mashina haydaydigan ayollarimizga ko'proq tavsiya beramiz. Shuni tanlashyapti, o'zligisi ham yoqtirishyapti. Yorqin ranglar. Ichiga damkratlar ham sig'ar ekanda, ha, buni. Hamma narsani sig'adi. Quyuchlar, mashina buzilib qolsa. Hozir 2022 yilda o'zi oldinlari o'sha aytganimdek oyoq kiyimga yoki bosh kiyimga, boshqa kiyimlarga moslashgan bo'lsa, hozir rangini umuman ahamiyati yo'q. O'zligisiga modelni yoqtirishyapti. Modelni yoqsa, qulay bo'lsa, to'liq foydalanilsa bo'ldi deb o'sha qarashlar o'zgaryapti. Oldin faqat shu moslashardi yoki qoraga faqat urg'u berishardi. Qora bo'lsa bo'ldi deb oldin asosan qora olib kelinardi. Hozir xaridorlar tarafi yorqinli, quvnoq ranglardan ko'p talab bo'lyapti. Shuning hisobiga ko'rishingiz mumkin hammasi bir-biridan. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan juda kerakli bo'lgan tavsiyalarni olyapman. Buning uchun mana shu tavsiyalarni yaqindan tayyorlashda yordam bergan Sumichka xon do'koniga alohida minnatdorlik bildiraman. Sumichka xon do'koni menga mana shuni sovg'a qildinglarmi? Yo'q, yo'q. Sovg'a qildinglarmi? Gapiring. Labzlabizmi? Sovg'a qildik. Labzlabiz, mana. Moro bo'lsin Shuhratjon. Men tanlab berganim eti yana boshqa deb. Sumichka xon do'koniga alohida rahmat. Bu sumkani menga tanlab berishdi. Barno Ilhomovaga ham rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Buyursin. Va nihoyat shunga erishdim, to'g'ri. Yaxshiligiga tuting. Ani cho'mchaklari quplashga hojat qolmasin. Buni anaqasini aytib keting, xo'p. Faqat bir sharti bor. Xo'p. Bularga ham bitta sumka olib berishingiz to'g'ri keladi. Shuni sovg'a qilamiz. Qaysini? Paket yo'qmi? Qora paket. Qaysinisini bular o'zlari tanlashadi. O'zim tanlayman. Sumkani ichidagi narsani olib bersam bo'lmaydimi? Yo'q, mana mana bularga juda ham. Botirjon, keling suhbatimizni shu yerda yakunlamasak, hozir Shuhrat akangiz butun respublikaga. Bo'lmasam qaytarib bera qoling, Botir. Sumkangizni. Buni qo'ying. To'xta, sumka. To'xta, sahifani yakunlab olaylik, keyin razbor qilamiz. Yo'q, menga yoqmaydi. Oldin shu yerda kelishib olamiz. Kelishib oldik-ku. Ha, Botirjon, rahmat mana. Bo'lmasam, mana hazil bilan juda ham chiroyli suhbat bo'ldi, to'g'risi. Shaxsan o'zimga ham yoqdi. Chunki ayolimga sumka tanlayotgan paytimda, qizimga sumka tanlayotgan paytda sal qiyinchiliklar tug'dirardi menda. Shuning uchun o'zimga kerakli bo'lgan foydali maslahatlarni ham oldim. Nafaqat bu ayollarga, balki bizga ham, biz erkaklarga ham foydali albatta. Undan tashqari bizning muxlislarimiz Botirjondan agar qo'shimcha ma'lumotlar olmoqchi bo'lsalar, bizni ijtimoiy tarmoqlarimizga murojaat qilib, bemalol sizni kontaktingizni olib murojaat qilishlari mumkin va Botirjon sizga alohida minnatdorlik bildirmoqchiman, chunki biz ayollar haqimizda, bizni o'sha qiziqishlarimiz, bizga yoqadigan xususan aksessuarlar haqida erkaklarimiz qayg'urishgani albatta bu sizning bizga nisbatan mehringizdan dalolat. Akmal aka sizga ham, baribirga ham rahmat. Sumkamizga mayli 2
kilo kartoshka solasizlar deb kattaroqman naqa sumka olib bersangiz, biz o'zimiz bilamiz nima solishni, o'zimiz topa olamiz. Bu siz sevgimi, sizni sevgi oyda hayotlar dasturi, bizdan uzoqlashmang, biz davom etamiz, lekin tanaffus paytida Shuhratjon Rahmatjonov bilan biz kelishib olishimiz kerak. Hozircha navbat e'lonlarga, navbat e'lonlardan keyin esa albatta oshxonada ko'rishamiz. Albatta. Shuhrat Dasturimiz davom etadi va biz hamana ta'kidlab o'tganimizdek, Oydin hayot live oshxonasidamiz. Mehmonimiz xalqaro toifadagi yosh oshpaz Elyorbek Mirboboyev bo'ladilar. Xush keldingiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Elyorbek. Shu o'rinda eslatib o'tishimiz kerak. Elyorbek yaqinda kasbdoshlari bilan xalqaro festivalda, Livanda o'tkazilgan xalqaro festivalda ishtirok etib, 7 ta oltin medalni qo'lga kiritib kelganlar. Tasanno. Qiziq bo'ldi, 7 ta medal. Hammasini sizlar oldinglarmi? Albatta, biz oldik. Hamkasblarimiz bilan birga biz 3 kishi borgan edik. Oshpazlar uyushmasi raisi Akbar Hamdamovich, Nargiza Umarova hamda hamkasblarim Fatxullaxon To'raxonov hamda Ahmadjon Hamdamovlar bilan borgandik. Biz har bittamiz 3 tadan yo'nalishda ovqat tayyorladik. U yerda 30 ta islom davlatlari o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Livanni O'rta Yer dengizi sohilida bo'lib o'tdi bu musobaqamiz. Bizda ustunroq kelgan ekanmiz ovqatlarimiz. Biz raislarga xalqaro toifadagi raislarga juda ham yoqqanligi sababli biz hammamiz oltin medal olishga sazovor bo'ldik. U yerda qanday taomlar tayyorladingiz? U yerda asosan Yevropa taomlari, ularning har bitta masalan o'zining shartlari bor. 5 ta yo'nalish bo'yicha taom tayyorlash kerak edi. Tovuq mahsulotlaridan, go'sht mahsulotlaridan, xamirli taom hamda baliqli taom va shirinlik tayyorlash kerak edi. Biz 3 ta yo'nalish bo'yicha qatnashdik. Go'sht, tovuq hamda baliq mahsulotlaridan qatnashgandik, hamda xamir ham tayyorlay, xamir mahsulotlaridan biz pasta tayyorlagandik. Pastamizdan Grand-Pri bo'ladi. U yerda shunaqa narsa bor, eng ko'p oltin olganlarga Grand-Pri sovrini beriladi. U sovrinda biz keyingi safar tashrifimiz uchun Livanga bepul bilet yutib oldik. Yutuq bo'ldi bizaga. Barcha hamkasblarimiz bilan delegatsiya, O'zbekiston delegatsiyasi uchun bepul tashkillashtirib berishadi bu narsani. Salomat bo'ling. Elyorbek, shu o'rinda siz yuqorida nomlarini tilga olgan hamkasblaringizdan bir nechtalari bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etishmoqchi edi, lekin ba'zi sabablarga ko'ra ular kela olmaganliklarini ham aytib o'tishimiz kerak, lekin ana shu 7 ta medalga ularni ham bevosita ishtiroklari bor. Va shu o'rinda tasanno deyishdan boshqa gap yo'q. Pasta bu butun dunyoga, jahonga mashhur bo'lgan va o'ziga xos bir mehnatni, qundni talab qiladigan bir mahsulot bo'lgani uchun buni o'zbek oshpazlari tayyorlab, o'sha Grand-Pri darajasiga yetganingizni o'zi qancha tahsinga sazovor. Taomning Elyorbek u yerda raqobatchilar kuchli bo'lganmi? Albatta, albatta. Bo'lgan. 30 ta davlatdan 152 ga yaqin oshpazlar keldi. Yosh oshpazlar, professional darajadagi oshpazlar bilan raqobatlashdik. Ular hammasi o'z mahoratlarini albatta ko'rsatishdi. Bizaga ko'proq omad kulib boqqan. Elyorbek, bu yerda faqat omad deysizmi yoki boshqa omillar ham bor? Boshqa omillar ham bor albatta. Tajriba, birinchi o'rinda tajriba juda ham ko'p qo'l keladi. Biz bunday musobaqalarda birinchi marta qatnashmasligi sababdan bizga hayajon, как волнение, shunaqa narsalar bizda ko'p bo'lgani yo'q. Xotirjamlik bilan professional darajada tayyorlashga harakat qildik. Bir ko'rsatuvimizda mohir oshpaz ham ishtirok etib, o'sha ko'rik tanlovlarda qatnashib kelgan edi. O'shanda biz so'ragan paytimizda edi, meni ko'proq o'sha yutuq olishimga tayyorlagan sousim, ya'ni ustiga sepiladigan sousi bor. Shu ko'proq sababchi bo'ldi degandilar. Shu souslarga ham ko'p narsa bog'liq ekan-da. Albatta, albatta, ko'p narsa bog'liq. Bu souslar bizani milliy oshxonamizda ham mavjud. Bunaqa souslar faqat bizda bu narsalarga ko'p urg'u berilmaydi. Bizni kundalik hayotda ham oddiyki osh yeyotganimizda suzmalik nimalar qilib, souslar qilib yeymiz. Endi Yevropada ozgina bu narsalar boshqacharoq bo'ladi souslari. Shu sababdan sous bu biron bir taomga
qo'shimcha maza beradigan, qo'shimcha yoritib beradigan taom hisoblanadi bu. Va qaysidir ma'noda oxirgi kalit desak ham bo'ladi, rol o'ynab beradi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, oddiy o'sha tuxumni qovurgan paytda ham ustiga yaxshi tayyorlangan sous sursak, bu taom umuman boshqacha bo'ladi. Boshqacha qovurilgan tuxum emas, oti ham boshqacha qovurilgan tuxum emas, balki boshqacha o'zgacha bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Va Elyorbek to'g'risini aytish kerak, biz sumkalar haqida tortishdikmi, madalli suvlar haqida gapirganimizda oshxonadan kelayotgan hid baribir bizani e'tiborimizni o'ziga tortib turdi va bir mahal qarasak, stolimizda mana shunday go'zallik paydo bo'lib qoldi. Bular nimalar? Bugun ikki xil nonushta tayyorladik. Nonushtamizga quymoq tayyorladik. Birinchi quymoqimiz bu pulyar deb nomlanadi. Fransuzcha quymoqimiz. Pulyar deb nomlanishining sababi mana shu tuxumning oqi ko'pirtirilib vazdushniy shu nima bo'lishi. Ha, bu tuxum bo'ladi. Hozir shu tuxumni oqi. Ikkinchi taomimiz nonushta tayyorlaganimiz bu xitoycha yumcha deb nomlanadi. Buni shirinlik tariqasida bersa ham bo'ladi, nonushtada ham yesa bo'ladi. Bu meva hamda yagodalar bilan tayyorlanadigan tvoroglik quymoqimiz. Qancha tatib ko'ring, baho bering, bormi? Oy, rahmat, rahmat. Sizga shu shirinliklar yoqadi-yu? Shuhrat namchi orqangizda misolni tarkibida demak o'sha siz aytib o'tganingizdek tuxumni oqi, tuxumni sarig'i, bunda esa bunda ham tuxum shaklida. Bunda ham tuxum bor, bunda mevalarimiz bor, kremlarimiz bor hamda tvorogimiz bor. Sizni kutyapmiz. Elyorbek, bilasizmi mana shu muvaffaqiyatlarga erishingizda albatta siz yurtga qaytib kelganingizda mana bayroqlar bilan kelganingiz, kutib olishgani, orqada shuncha kasbdoshlaringiz, yurtdoshlar turganini ham his qilib turgansizlar, shunday emasmi? Shu haqda gapirsangiz, vatan tuyg'usi, siz u yerga elchisiz, o'ziga xosa shu haqda ham. Bizani qo'llab-quvvatlab kelayotgan avvalambor rahbarlarimizga juda ham katta rahmat aytmoqchiman. O'zbekistonning bayrog'ini ko'tarib shu o'zga yurtlarda shunaqa sovrinlar yutib kelishimizga bu faqatgina bizani tajribamiz yoki tayyorlagan narsamiz emas, albatta O'zbekiston davlatimizning ham hissasi juda ham katta, juda ham ko'p yo'llar hozir ochib berilmoqda, yoshlarga imkoniyatlar juda ham ko'paymoqda, shu sababdan biz ham buni oqlashni harakatidamiz. Tushunarli. Elyorbek, o'zingiz mana necha yillik oshpazsiz? Yosh bo'lishingizga qaramay shunday xalqaro festivallarda g'oliblikni qo'lga kiritibsiz. Bu menimcha oson ish emas. Salkam 10 yil bo'lib qoldi faoliyatim olib borayotganimga. Hozirgi vaqtda O'zbekiston oshpazlar uyushmasida yosh oshpazlarni tayyorlashga dars bermoqdaman. Bu otakasbmi yoki ustoz bo'ldingiz? Ustoz sifatida albatta. Bizda endi master chef deb nomlanadi. Bu ustoz deb aytsak ham bo'ladi. Bu qiziqish o'zingizda paydo bo'lganmi yo oila a'zolaringizdan? Albatta, albatta, bu qiziqish o'zimda paydo bo'lgan. Oila a'zolarimizdan bobomiz oshpaz edilar. O'z vaqtida juda ham katta oshpaz bo'lganlar. Endi ular ancha yil oldinga vaqt u paytda endi boshqa yo'nalishlar bo'lgan. Hozirga kelib va ancha takomillashib ketdi oshpazlik sohasi ham. Biz doimiy ravishda bizning Oldin hayot live oshxonasida shu ahamiyat bersangiz, xalqaro toifadagi oshpazlar, kuchli oshpazlar mehmon bo'lishyapti. Hattoki bizni oshxonamizda Guinnesslar kitobiga kirgan osh eslay olasiz. O'sha oshpazimiz ham mehmon bo'ldi. Va Elyorbek, Oyda hayot live oshxonasiga kelgan har bitta oshpazga beradigan savolim bu endi odatga aylanib qoldi. Shuhrat, sizning oilangiz a'zolari siz tayyorlagan qaysi taomni yaxshi ko'rishadi? Eng ko'p qaysi taomni tayyorlab berasiz? Eng ko'p tayyorlab beradigan taomimiz bu uyg'urcha laqma. Aha, uni yaxshi ko'rsatib yubiling. Aha, albatta. O'zim ham suyibman bu taomni, hamda shu xamir ovqatlar bilan ko'proq taom. Juda ham yaxshi, barakalli. Bolajonlarga-chi, mana shunaqa zavq nonushtalar tayyorlab berishga vaqt, qun topasizmi o'zingiz? Albatta, albatta harakat qilamiz ukalarimizga, jiyanlarimizga tayyorlab berishga, dam olish kunlari oila a'zolarini xursand qilishga harakat qilamiz har doim. Juda ham yaxshi. Va Elyorbek, har bitta kasb egasi borki, u avvalambor o'ziga, yaqinlariga, qolaversa vataniga biror bir foydasi tegsa, ana shu kasbni u chin dili bilan sevadi, unga sidqi dildan xizmat qilishga harakat qiladi. Ekran qarshisida oshpazlikni tanlasammikin, yo'qmikin deb turgan yigitlar bo'lsa, ularga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz? Oshpazlik sohasi, bilasizmi, bu oshpazlik sohasi biznes emas, yoki biron bir mehnat
bu fakat mehnat asosida nima bo'ladi? Yengil daromad manbai emas demoq. Yengil daromad manbai emas, to'g'ri topdingiz. Bu sohadan sabr bilan, qunt bilan ishlab, o'rganib, bu juda ham keng soha. Buni oxiri yo'q deb aytsa ham bo'ladi. Kundan kunga yengilliklar kelib chiqyapti. Shu sababdan bu sohani egallamoqchi bo'lgan do'stlarimizga, yaqinlarimizga aytarlimki, ishlasanglar, egallasanglar bo'ladi, faqatgina sabr qilish kerak, o'rganish kerak. Mehnat qilish kerak. Va o'zingizdan shunday qobiliyat bor ekanligini his qilsangiz, qo'rqmasdan bu sohaga kirib kelsangiz bo'ladi. Chunki mana Elyorbek kabi o'z tajribasini, bilimlarini o'rtoqlashga tayyor bo'lgan oshpazlarimiz juda ham ko'p. Va shu o'rinda Elyorbek, bizni tomosha qilib turgan hamkasblaringizga, bugun studiyamizga kela olmagan do'stlaringizga va tomoshabinlarimizga bugun uchun tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Tilaklarim avvalambor tilaklarim avvalambor raisimiz Akbar aka hamda ustozimiz Nargiz ustozimga juda ham katta rahmat aytmoqchiman. Oila a'zolarimizga ham rahmat aytmoqchiman. Barchasi qo'llab-quvvatlab kelishmoqda. Kela olmagan hamkasblarimga shunday chiroyli bir dasturni o'tkazib yubordinglar. Keyingi safar sizlarga ishtirok etarmiz. Albatta biz ham kutib qolamiz, chunki mana Ramazon oyi yaqinlashmoqda. Buning uchun O'zbekiston oshpazlar uyushmasi bizni ko'rsatuvimiz bilan doimiy hamkorlik qilib kelib, aynan ro'zadorlar uchun o'sha dasturxoniga kerak bo'ladigan taomlar, organizm uchun kerak bo'lgan o'sha foydali vitaminlarga boy bo'lgan o'sha oson hazm bo'luvchi, qolaversa ko'proq to'q tutuvchi taomlarni taklif qilsa, menimcha nur ustiga nur bo'ladi. Albatta, va xususan Elyorbekdan ham o'sha arab mamlakatlaridan tajriba almashib tayyorlagan taomingiz bilan yana ishtirok etishingizni so'rasak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Elyorbek, rahmat. Taomga gap yo'q. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Desert deyolmayman. Bu ertalabki o'sha nonushtadagi ayni muddao bo'ladigan yegulik bo'libdi. Chunki bu yerda biz o'sha qo'rqadigan, qochadigan shakar yo'q. Shakar yo'qligi o'ziga xos bir mazasi bor. Demak, mana shu taomlarni qanday tayyorlanish kerakligi, ya'ni ketma-ketligi bizning ijtimoiy sahifalarimizga joylab boriladi. Xususan Oydin Hayot Life Instagram sahifasi, qolaversa YouTube ijtimoiy sahifasi sizning xizmatingizda. Shunday ekan, kuzatib boring, a'zo bo'ling va mana shu taomlarni bemalol uyda bayram dasturxoniga qo'yaversa doimiy ravishda tayyorlab boring. Elyorbek, sizga bugungi ishtirokingiz uchun, ma'lumotlar uchun, yutuqlar uchun alohida minnatdorlik bildiramiz. Jamoangizga, bizni jamoamiz nomidan, tele tomoshabinlarimiz nomidan alohida minnatdorligimizni yetkazib qo'ying, chunki O'zbekiston degan davlatda mana shunday oshpazlar bor ekanligini dunyo bilib borayotgani biz uchun ham juda ham quvonchli va mana shunaqa chiroyli ishtahani ochadigan juda ham bir nozik tab bilan tayyorlangan yeguliklar uchun minnatdorlik bildiramiz. Ko'rsatuvni tugatgandan keyin Shuhrat darrov buni talashishi aniq, bunga shubha yo'q. Biz esa dasturimizni mana shu nuqtada yakunlashimiz kerak. Bugun dushanba, albatta. Biz dasturimizni mana shunday go'zal bir sahifalar bilan, shunday bir yutuqlar bilan boshlab berdik. Ishonchimiz komil, o'tadigan hafta ham ana shunday teletomoshabinlarimizning hayotlarida go'zallik, shirinlik, mehr-oqibat va yutuqlarga boy bo'lishiga umid qilamiz va ishonamiz. Demak aziz teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ertaga yana Oydin Hayot Live dasturi o'z ishini davom ettiradi. Shunday ekan, hafta davomida sizni yuqori kayfiyat hech qachon tark etmasin. Va yana bir bora Ozoda liboslar, Ozoda butik liboslar do'koni va Ozoda Qodirovaga alohida minnatdorlik bildiramiz. Bizni tomosha qilgan barcha teletomoshabinlarimizga ishonchimiz komil, biz bilan boshlangan kuningiz va haftangiz a'lo kayfiyatda o'tadi degan umiddamiz. Zero biz ana shuning harakatidamiz azizlar. Yana ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni asrang. Rahmat, sog' bo'ling.